Bolalar, bu chin день рождения si ekanda. Да. Qarang, men пробойник da cho'ktirib ko'rsataman. Qalay? Yaxshimikan пробойник? Yaxshi ish bajarib turibdi, a? Tabriklaymiz, день рождения si ekan, mana пробойник sizga. Rahmat. Bolalar, bu chin день рождения si ekanda. Да. Endi buni do'sti bormi, menga ko'rsating. Подарка sini ham oldi bola. Пробойник ni olib keldim, yaxshi пробойник dan da ishlab ko'rsatib berdim. Qalay dedim, zo'r пробойник ekan dedim. Mana подарка deb. Так, mana pichoq do'stlar, mana. Raxta bo'lgan, rax o'ynab ketgan. Rax ishlagan bola. Lekin bu birinchi sinf bola uchun нормальный. Нормальный, ishiga gap yo'q lekin. O'zingiz Kastapraf masterning o'g'li bo'lgansiz. Adres qayerda aytib yuboring odamlarga. Namangan viloyati, Chortoq tumani. Otangiz ismi nima? Sardor, Sardor usta. Sardor usta, ha? Kastapraf ustalar, ha? Chortoq tumanida. O'zlari Kastapraf masterning o'g'illari bo'lgan, otalari biznesimni kengaytiraman deb o'g'lini olib kelganlar, mana результат ini ko'rsatib turibsa, birinchi sinf bolali. Xudo xolasa bu yoqda ham gazini berasiz. To'p, mayli, молодец, gap yo'q lekin. Давай. Rahmat.